Hurmatli kuzatuvchilar, bizga GPS praslushkamizga keldi. Bu praslushkani mashinaga joylashtirasiz va mana bu joyiga SIM karta qo'yilgandan keyin shu SIM karta orqali mashina qayerga ketayotganini, manzilini ko'rsangiz bo'ladi. Mana bunaqangi lokatsiya ko'rsatadi. Bu lokatsiyamizda mana misol uchun qayerda yuribdi, nima qiyotda, qayerda to'xtab turibdi. Bu mana lokatsiyam. Bemalol mana shunaqangi anaqa bilan ko'rishingiz mumkin, lokatsiyalar bilan GPS bilan ko'rishingiz mumkin. Men yursam, bu ham yuradi-da. Keyin sputniki juda ham tiniq ishlaydi. Sputnik bilan ham qaysi domda, nechinchi podest, nechinchi etajda turganini ham ko'rishingiz mumkin. Вот. Bu GPS-imizni ben bu joyga SIM karta qo'yganingizdan keyin bossasizlar qo'yiladi. И вот men bu joyda ovoz eshitiladi. Bu magnitlik mashinaga yopishtirib qo'ysangizlar, mashinani lokatsiyasini ko'rsatadi, ovozini eshitib tursangizlar bo'ladi. Hurmatli mashina arendaga beradigan arendatorlar, sizlar ham olsangizlar bo'ladi mashinani. Qayerga ketayotganini ko'rib turasizlar. И вот xotini xiyonat qilayotgan, eri xiyonat qilayotganlar ham olsa bo'ladi. Juda ham yaxshi variant.